Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. Men yana sizlar bilan Bekmetova va Shohida Qodirberdiyeva. Shu paytgacha siz bilan bir qancha video darslar o'tdik, dars jarayonlarini ko'rib chiqdik. Endi navbatdagi darsimiz odatdagi darslardan farq qilgan holatda audio matn yoki audio savolli matn tarzida sizga yo'llanyapti. Bu jarayon qanaqa bo'ladi? Birinchi bu jarayon haqida sizni qisqacha tanishtirib o'taman va kirish so'zi qilaman. Bu jarayonda siz birorta bir matnni o'qigan bo'lsangiz, o'sha matn yuzasidan sizga audio savollar tizimi beriladi. Va siz audio savollarni eshitib turib, o'zingizga o'zingiz javob berish orqali mavzuni yanada mustahkamlaysiz. Bunda matnni katta yoki kichikligiga qarab turib, savollar har xil miqdorda bo'lishi mumkin. 50 ta, 100 ta, 200 ta savol bo'lishi mumkin. Aytaylik, masalan, sodda hayvonlar tipini savol javobini qilayotgan vaqtimizda men savollarni aytib ketaveraman. Albatta nafas olib, dam olib aytib ketaveraman. Siz o'zingiz xuddi o'qituvchini oldida o'tirganday holatda bu savollarga javob berasiz. Javob bera olmagan savollaringizni yon daftarchangizga yozib olasiz va o'sha savollarga boshqadan yana tayyorlanasiz. Endi nima uchun men audio matnli savollar tizimini ishlab chiqyapman? Chunki ko'pchilik o'quvchilarimiz javob bera olmay qoladi savollar berilganda. Ana shu javob berish jarayonidagi tezlikni oshirish uchun ham audio savollar tizimini siz uchun ishlab chiqqanmiz. Endi audio savollar tizimi matndagi mavzu yuzasidagi so'zlar ketma-ketligiga o'xshab, bir chekkadan savol qilib taxlanmagan. Aytaylik, bitta mavzu bo'ladigan bo'lsa, goh bitta savol uni boshidan, o'rtasidan, oxiridan kelishi mumkin. Lekin matndagi hech bir gap e'tibordan chetda qolmaydi. Ya'ni hamma matndagi savol bo'la olish darajasidagi matnlarning hammasi, gaplarni, nutqlarni hammasi sizga audio savol shaklida yetkaziladi. Bu savollarga javob berish orqali siz, yana aytaman, o'zingizda savollarga javob berish tezligini oshirasiz. Testni yecha olish ko'nikmasiga ilk qadam qo'ygan bo'lasiz va matnni yanada mustahkamlaysiz. Kitobni qaysi joyida, nechinchi betida qanday ma'lumot berilganligini oldindan bila olish, bashorat qila olish malakasiga ega bo'lasiz. Shunda men o'z gaplarimni sizga kirish so'z sifatida tushuntirib bo'ldim. Barcha abituriyentlarga omad yor bo'lsin va audio darslarimizni, audio savol matnli darslarimizni boshlaymiz. Hammaga omad.